Assalomu alaykum. Efirda fakt va fikr ko'rsatuvlarining 47-chi soni. O'tgan ko'rsatuvda lidersizlikning zararlari haqida gaplashgan edik. Yetakchisiz jamoalar xuddi boshsiz chavandoz kabi, ostidagi ot yoki eshak qayerga yetaklasa, shu yerga ketishga, sarson bo'lishga majburligi haqida gaplashgan edik. Fakt va fikrning o'tgan sonida liderlarning turlari, haqiqiy liderlarning xususiyatlari haqida ba'zi ma'lumotlarni bergan edim. Umumiy maqsadlarga erishish uchun odamlarga haqiqiy yetakchi tanlash muhimligini tushuntirishga harakat qildim. O'tgan ko'rsatuvda shuningdek lider tanlashda adashish ko'pincha jamoaning adashishiga, jamoaviy mag'lubiyatlarga, umumiy maqsad yo'lidagi harakatlarga putur yetkazish haqida ogohlantirishga urindim. Jamoa yanglishib, masalan, liderlikka da'vogarlik qilayotgan kishining chiroyli va'dalariga yoki balandparvoz gaplariga ishonib, o'ziga soxta lider tanlab qo'yishi mumkin. Yoki bo'lmasa, gohida shunday ham bo'ladiki, jamoa lider tanlashda adashmaydi. Ya'ni o'ziga haqiqiy lider tanlaydi. Lekin keyinchalik o'sha lider ba'zi sabablarga ko'ra, masalan, hukumatning bosimi tufayli o'zining g'oyalaridan, jamoaga bergan va'dalaridan chekina boshlaydi. Ikki holatda ham, ya'ni jamoa yoki millat o'zining boshiga soxta lider chiqarib qo'yganda ham, yoki haqiqiy lider chiqarib qo'yib, keyin uning chekinishlariga duch kelganda ham jamoa yoki millat o'sha liderdan yuz o'giradi. Bu normal holat. Chunki soxta liderlardan yoki avval chin lider bo'lib, keyinchalik dushman tomonining, masalan, hukumatning nog'orasiga o'ynashni boshlagan liderlardan ham zudlik bilan yuz o'girish kerak. Voz kechish kerak. Unda yetakchilarni kerak bo'lsa, o'tirgan maqomidan ham, jamoadan ham haydash kerak. Bu ishda andisha yoki qo'rquv faqat zarar beradi. Soxta liderlardan yoki keyinchalik orqa uzatmaga uradigan, ruscha aytganda zadniy skoristga uradigan liderlardan yuz o'girish albatta normal holat. Lekin afsuski, ko'pincha liderlarning soxtaligi yoki chekinuvchanligi jamoa a'zolarining g'oyalardan, kurashdan chekinishiga ham olib keladi. Uzoq tarixda ham, yaqin tarixda ham bunga misollar juda ko'p. Bu juda yomon oqibat. Chunki bir odamning soxtakorligi yoki chekinuvchanligi tufayli ko'plab odamlar, hattoki o'zlari ishongan muqaddas g'oyalaridan, ba'zida esa dinlaridan ham yuz o'girishadi. Bugun bu boradagi tarixiy faktlarni e'tiboringizga taqdim qilaman. Mana shu faktlar asosida liderlik naqadar mas'uliyatli vazifa ekanligini tushuntirishga harakat qilaman. Bugungi ko'rsatuvda liderlikka da'vogarlik qilayotgan shaxslar o'zlariga o'zi qo'yishi lozim bo'lgan ba'zi talablar haqida ham ma'lumot beraman. Demak, odamlar liderlardan nega yuz o'girishadi? G'oyaviy va siyosiy munofiqlikning zararlari qanday bo'ladi? Mana bu suratda ko'rib turganingiz nusxa dunyodagi eng yovuz diktatorlardan biri Iosif Stalindir. Qizil terror mamlakati bo'lgan Sovet Ittifoqini 1924 yildan 53 yilgacha, ya'ni 29 yil mobaynida boshqargan mana shu mal'un jami 5 million 500 ming kishini qatag'on qilgan, ya'ni qamagan yoki o'limga hukm qilgan. Shulardan deyarli yarmi, ya'ni taxminan 2 million 250 ming kishi yo o'limga hukm qilinib, otib tashlangan yoki gulag qamoqxonalarida o'lgan. Bu statistik ma'lumotlarni ilk bor 90-chi yilda SSSR KGB raisi Vladimir Kuruchkov oshkor qilgan. Mazkur statistik ma'lumotlar rus tarixchilari Nikita Akhotin va Arseniy Raginskiyning
o maştabi politik represi ve SSSR pri Stalini, yani Stalin davrida SSSR'da amalga oshirilgan siyasi katagonlarının ko'lami haqida degan kitobida ham keltirilgan. Stalin katagonları tufayli otib tashlangan kişilerden biri vatandaşımız Özbek Romançılık Mektabı'nın asosçisi Abdullah Qodiriy. Stalin katagonları sebeple kamalıp Gulag tizimida ölüm topgan kişilerden biri ise Özbek şairi Usman Nosir. Öz davrida Özbek Pushkini deb nom olgan istedodli vatandaşımız Rossiyaning Kemerova viloyati Mariin tumani Suslova hozirgi Pervomayskaya qishlog'idagi qamoqxonada 31 yoshida vafot qilgan. Usmon Nosir aynan shu Pervomayskaya qishlog'iga dafn qilingan. Yosif Stalin O'zbekistondan tashqari yana 14 respublikada ko'zga ko'ringan va ko'rinmagan ana shunday insonlarning naqd 2 250 000 nafarining o'ldirilishiga va o'limiga sababchi bo'lgan. Sovet ittifoqida dinlarga va dindorlarga, ziyoga va ziyolilarga qattiq kurash olib borgan mana shu dozaxiy kimsa Tbilisi'deki dini gimnaziyada a'lo baholarga o'qiganini bilasizmi? Bilmasangiz, bilib oling. 1894-yilda 15 yaşar Yosif Jugashvili, ya'ni Yosif Stalin Tbilisi'deki Nasroniy gimnaziyaga o'qishga kiradi. Bu dini dargohda Yosif Jugashvili ko'plab fanlardan, masalan, Injildan, matematikadan, Yunon tilidan, Rus tilidan va boshqa fanlardan a'lo baholarga o'qiydi. U she'riyat ixlosmandi bo'lib, gruzin tilida she'rlar ham yozgan. Lekin iqtidorli va a'lochi o'quvchi Yosif Jugashvili 2-chi kursda Tbilisi dini gimnaziyasidan haydaladi. Chunki o'qish davomida u ateizm, ya'ni dinsizlik va marksizm g'oyalariga berilib ketadi. Dini o'quv yurtining a'lochi o'quvchisini nafaqat dini g'oyalardan yuz o'girishga, balki umuman dindan chiqishga va dahriylik yo'lidan ketishga nima majbur qilgan? 1931-yilda olmon yozuvchisi Emil Ludwigga bergan intervyusida aynan shu savolga Yosif Stalin dini g'oyalardan va dindan yuz o'girishimga, ateizm va marksizmni tanlashimga dini gimnaziyadagi inson qadrini toptaydigan tartiblar hamda dini rahnamolarimizning 200-lamachiligi sabab bo'lgan deb javob bergan. Inson qadrini toptaydigan tartiblar va dini rahnamolarimizning 200-lamachiligi deganda Yosif Stalin nimalarni nazarda tutgan? Yevropalik, gruziyalik va rossiyalik ba'zi tarixchilarning yozishicha Tbilisi'deki dini gimnaziyada Yosif Stalin'ni birinchidan o'quvchilarning o'qituvchilar, tarbiyachilar va dini rahnamolar tomonidan qattiq kaltaklanishi hayratga solgan. Ikkinchidan esa 15 yashar Yosifni Injil, dinlar tarixi kabi dini fanlar o'qituvchilarining hamda gimnaziyadagi ruhoniylarning o'quvchilarni Chor Rossiyasining josuslik xizmati, ya'ni DXX bilan hamkorlik qilishga chorlashlari qattiq ranjitgan. Masalan, ingliz tarixchisi Simon Sebag Montefiore'ning yozishicha, darslarda halollik, o'zaro mehr-muhabbatga chaqirishga odatlangan dini o'qituvchi va ulamolarning darsdan tashqari paytlarda o'quvchilarni quloqlik qilishga da'vat qilishlari yosh Yosif Jugashvilini nafaqat o'sha dini rahnamolardan balki umuman dini g'oyalar va dindan ranjitgan. Tarixchilarning yozishicha, uning ateizm va marksizm g'oyalariga berilib ketishiga ham dini liderlarning 200-lamachiligi sabab bo'lgan. Chunki aynan shu paytda kommunistlar hech qanday xudo yo'q, dindorlar hukmron burjuaziya va oligarxlar sinfiga xizmat qilish uchun odamlarni laqillatishmoqda. Din afyundir degan kufr g'oyalarini targ'ib qilib yurishgan. Albatta, o'sha vaziyatda dini ulamolarning va o'qituvchilarning haqiqatdan ham o'quvchilarni aldab yurganini,
casusluk kılışke davet kılışlarını öz gözü bilen körgen Yosif Stalin'ge komünistik gayeler cazibador körüngen. Şunun için ham o birdenige dahrilerge koşulup gitken hem de dini gimnaziyadan haydalgan. Bazılar bilmesliği mümkün, lekin şu rencişte, şu keçişte Yosif Jugashvili nafakat ateistge, belki mahir ve meşhur uğruge bozkınçıge hem aylengen. Mana burasında körüp durganingiz çırali meydan, Gruziya başkenti Tbilisi'dagi azadlık meydanıdır. Çar Rossiyası işgali geçe bu meydan Kervansaray meydanı deb aytilgan. 1907 yıl 13 iyun günü mana şu meydanda Koba lakabli Yosif Jugashvili, Kamo lakabli Arman şerigi Simon Ter Petrasyan bilan birga davlat g'aznachilik bo'limining karetasiga hujum uyushtirgan. Ular karetaga bir necha granata otishgan. Tbilisi pochtasidan davlat bankiga ketayotgan ana shu aravadan Yosif Stalin va Simon Ter Petrasyan 250 ming rubl pulni olib qochishadi. Bu pul hozirgi 5 million dollarga teng pul bo'lgan. Endi e'tiboringizni mana bu rasmlardagi eski kemaga qarating. Çar Rossiyası davrida imperator Nikolay I deb nomlangan bu paraxod Baku portida hozir ham turibdi. Kimda-kim hozir Bakuda bo'lsa yoki kelajakda Bakuga borsa, shahar portidagi eski kemalar omboriga safar uyushtirsin va shu kemani borib ko'rsin. Men 2004 yilda Bakuga borganimda uni ko'rganman. Eskirib qolgan bu kema nimasi bilan muhim? Gap shundaki 1908 yilning iyul oyida Koba laqabli Gruzin Yosif Jugashvili, Kamo laqabli Arman sherigi Simon Ter Petrasyan va Ahmad ismli ozari hamtavog'i bilan birgalikda Baku portida aynan mana shu kemaga bosqinchilik uyushtirishgan. Politsiya kiyimida tekshiruvchilar sifatida kelgan Yosif Stalin rahbarligidagi gangsterlar qo'riqchilarni o'ldirib, kema seyfidagi bor pul va boyliklarni o'marishgan. O'sha bosqinchilik sodir etilgan kuni bu kemada Ozarbayjon bankiga tegishli 1 million 200 ming rubl naqd pul, hozirgi kundagi 30 million dollarga teng naqd mablag' bo'lgan. Bundan tashqari o'sha kuni kema seyfida qimmatbaho oltin va brilliant buyumlar ham bo'lgan. Shu boyliklar mana shu kemada Baku portidan Kaspiy dengizi hamda Volga daryosi orqali Nijniy Novgorodga olib ketilishi kerak bo'lgan. Nijniy Novgoroddan bu pullar Rossiya imperiyasining davlat bankiga yetkazilishi rejalashtirilgan. Kemani o'rab olgan politsiyachilar o'g'rilarni kemadan tashqarida yerda kutishgan. Lekin Yosif Stalin boshchiligidagi qaroqchilar pullarni o'margach, mana bu rasmdagi katerga o'tirib qochishgan. Bu kater ham Bokudagi aynan shu portda hozirgacha saqlanadi. Ozarbayjon poytaxtiga borsangiz, albatta eski kemalar omboriga safar uyushtiring va shu tarixiy katerni ham borib ko'ring. 1908 yilda Baku portida Yosif Stalin boshchiligida amalga oshirilgan mana shu o'g'rilik dunyo kriminalistlari tomonidan 20-asrdagi eng katta hamda shovshuvli o'g'irliklar sirasiga kiritilgan. Mana shu bosqinchilik tafsilotlari sobiq Sovet ittifoqidan tashqari dunyodagi barcha mamlakatlarning kriminalistika kitoblariga kiritilgan. Yosif Stalin o'zining sheriklari bilan juda ko'p o'g'irlik va bosqinchiliklarni amalga oshirgan. Birgina Ozarbayjonning o'zida Yosif Stalin 4 marta o'g'irlik va bosqinchilik uchun, bir marta esa kommunistik varaqalarni tarqatganlik uchun qamalgan. 5 marta ham u qamoqdan qochgan. O'g'irlagan pullarini Stalin nima qilgan? Stalin bu pullarni shaxsan rus kommunistlari dohiysi Vladimir Leninga, ya'ni kommunistik partiya g'aznasiga olib borib bergan. Yevropalik, gruziyalik va rossiyalik tarixchilarning yozishicha Yosif Stalin kommunistik g'oyalarga va Leninga shu qadar ishonganki, shu qadar sodiq bo'lganki, o'z lideriga o'g'irlik va bosqinchilik bilan topgan pullarini tiyinigacha olib borib bergan.
jinoiy guruh ehtiyojlari uchun ajratiladigan pullarni ham Lenin bergandan keyingina olgan. Hatto terlama kasalga yo'liqqan turmush o'rtog'iga davolanish uchun pul kerak bo'lganda ham Stalin Lenindan pul so'ramagan. Tarixchilarning yozishicha o'zining shaxsiy ehtiyojlari uchun pul so'rashga uyalgan Stalin Lenindan o'zi uchun faqat bir narsani so'ragan. U ham bo'lsa, qamoqqa tushib qolsa, bosqinchilik va o'g'irlikdan topilgan mablag'dan qamoqxona rahbarlariga pora berib bo'lsa ham uni qamoqdan olib chiqishni so'ragan. Bolsheviklar dohiysi Lenin partiyaga jinoiy pul topib yurgan Stalinga bosqinchi partiyadoshi qamalsa, uni albatta pora evaziga bo'lsa ham qutqarishga va'da bergan. 1912-yilgacha Lenin o'z va'dasining ustidan chiqib yurgan. Lekin 1913-yil mart oyida Stalin navbatdagi marotaba qamalib, Enasoy guberniyasining Turxon o'lkasiga surgunga yuborilganida bolsheviklar dohiysi qamalgan partiyadoshiga yordam bermay qo'yadi. Stalin bu surgunda 1917-yilning mart oyigacha, ya'ni roppa-rosa 4 yil qolib ketadi. Surgunda u Lenindan, bolshevik partiyadoshlaridan yordam nega kelmay qolganini tushunmaydi. Hatto Chor Rossiyasi hamma bolsheviklarni qamab, partiyani yo'q qildi degan xayolga ham boradi. Stalinning xayolidagi jumboqlarga aynan Enasoy guberniyasi Turxon o'lkasidagi qamoqxonaga surgun qilingan boshqa bir bolshevik Yakov Sverdlov barham beradi. Stalinning nega Lenin va partiya menga yordam bermay qo'ydi degan savoliga Yakov Sverdlov Lenin ham partiya ham senga yordam berishdan voz kechishdi. Chunki Leninning hamda partiya markaziy kengashi a'zolarining fikricha bosqinchilikdan topilgan pullar va bosqinchilar partiyaning obro'siga putur yetkazayotganmish deb javob beradi. Ya'ni Stalinga achchiq haqiqatni yetkazadi. Ana shu xabarni eshitgach Iosif Stalin shu qadar xafa bo'lgan ekanki, bir yarim oy davomida hech kim bilan, hattoki kameradoshi Yakov Svetlov bilan ham gaplashmagan. Svetlovning xotiralarida yozilishicha, partiya lideri Vladimir Lenindan va partiyadoshlaridan qattiq ranjigan Iosif Stalin hatto uxlaganda ham faqat devor tomonga qarab uxlaydigan odat chiqargan. Ya'ni Stalin odam naslini ko'rishdan nafratlangan. 15 yoshligida dindorlardan va dindan yuz o'girgan Iosif Stalin 35 yoshida bolsheviklar lideri Vladimir Lenindan va partiyadoshlaridan yuz o'girgan. Faqat ikkinchi yuz o'girishida Stalin boshqacha yo'l tutgan. U partiyada qolib, hokimiyatni qo'lga olishga, keyin esa Lenindan ham, boshqa partiyaviy safdoshlaridan ham o'ch olishga qattiq qaror qilgan. Shuning uchun ham Lenin kasal bo'lib qolganida Stalin bolsheviklar dohiysidan xumoridan chiqib o'ch olgan. Masalan, uning xatlarini partiya markaziy kengashiga istasa yetkazgan, istamasa yetkazmagan. Stalin Leninning turmush o'rtog'i Nadejda Krupskayani shu qadar xo'rlaganki, hatto bir marta uni ko'pchilikning oldida bepusht selyotka deb ham haqorat qilgan. 1924-yilda Lenin o'lgan. Uning o'rniga iqtidorga kelgan Iosif Stalin Leninning maslakdoshlarini, ya'ni dohiyning bosqinchilikdan keladigan pullar va bosqinchilar partiya obro'siga putur yetkazadi degan fikrini qo'llagan barcha safdoshlarini qamatgan. O'limga hukm qildirtirgan. Dini va siyosiy liderlardan ranjigan Iosif Stalin bir paytlar dini gimnaziyaning a'lochi o'quvchisi bo'lgan Iosif Stalin shu tariqa dunyoning eng ashaddiy dahriysiga hamda eng vahshiy diktatoriga aylangan. Stalinning umri liderlarning xatolari, subutsizliklari va yomonliklari
o'sha liderlarga hamda ularning g'oyalariga ishongan oddiy, ayniqsa ishonuvchan, samimiy, g'oyaviy odamlarga qanday ta'sir qilishi, ularni qaysi yo'llarga yetaklash haqidagi eng yorqin tarixiy faktdir. Yosif Jugashvilining, ya'ni Stalinning hayotidagi g'oyaviy evrilishlar liderlarning, ayniqsa dini liderlarning munofiqligi odamlarni hatto dindan chiqarib dahri qilishi mumkinligiga ham eng yorqin tarixiy dalildir. Shunga o'xshash misollar tarixda juda ham ko'p. Stalin haqidagi tarixiy fakt shu misollarning eng dahshatlisidir. Bunday misollar o'zimizning yaqin tarixda ham bor. Masalan, Muhammad Solihning siyosiy xiyonatlariga bag'ishlangan maxsus 19-ko'rsatuvimda ilk lideri prezident Islom Karimovga yaltoqlanib, 1990-92 yillarda o'z partiyasining bir necha mitingini, hatto bir marta o'zining shaxsiy manfaati uchun belgilangan mitingni ham bekor qilib chiqqani haqida hikoya qilgan edim. O'sha ko'rsatuvda Muhammad Solih birinchi umumxalq prezidentlik saylovlarida katta qallobliklarni ko'ra bila turib, partiyadoshlariga saylov natijalarini tan olmaslikka va'da bera turib, kechqurun soxta g'olib va zolim Islom Karimovga tabrik telegrammasi yuborgani, ya'ni va'dasiga va partiyadoshlariga xiyonat qilgani haqida ham aytgan edim. Miting bekor qilish hamda telegramma jo'natish voqealaridan keyin juda ko'p erkchilar Muhammad Solihdan ranjib partiyadan chiqib ketganlar. Ya'ni siyosiy liderning munofiqligi va xoinligi oddiy faollarning nafaqat Muhammad Solihning o'zidan, balki umuman erk g'oyalaridan ham yuz o'girishga olib kelgan. Aslida o'sha erkchilar Muhammad Solihning ilk xiyonatidan keyinoq partiya qurultoyini chaqirib, soxta va xoin liderni lavozimidan bo'shatishlari, uning o'rniga jasur va halol insonni rais qilib saylashlari kerak edi. Afsuski, erk faollari muammoni qo'l siltab yechmoqchi bo'lishgan. Bu tarixiy faktlarni nega keltirdim? Shuning uchun keltirdimki, bugun O'zbekistonda siyosiy yoki dini liderlikka da'vo qilayotgan kishilar liderlik ortida qanday mas'uliyat turishini bilishsin. Masalan, qo'shiqchi Jahongir Otajonov avval qo'shiqchilikni tashlaganini, keyin muxolifatga a'zo bo'lganini, undan so'ng esa prezidentlikka nomzodini qo'ymoqchiligini e'lon qildi. Sobiq qo'shiqchi shundan so'ng nima qildi? Prezidentlikka da'vo bilan chiqqan sobiq qo'shiqchi avval prezident Mirziyoyevga murojaat qilib, bir viloyat hokimligini berishni so'radi. Ya'ni respublika rahbarligiga da'vogar odam kutilmaganda viloyat rahbarligini istab qoldi. Jahongir Otajonov siyosiy faoliyatni davlat boshqaruvini bir o'yin, shou biznes deb o'yladi shekilli. Ya'ni bugun viloyat hokimligini, ertaga tuman hokimligini, endi nega bir vazirlikni so'rasam, Mirziyoyev menga beradi deb o'yladi shekilli. Odamlar Jahongir Otajonovning bu fokusiga qo'l siltab, unga ishonishda davom etishdi. Shu paytda sobiq qo'shiqchi nima qildi? U bosimlar tufayli siyosatdan ketganini hamda qo'shiqchilikka qaytganini e'lon qildi. Jahongir Otajonov kelajakda yana siyosatga qaytadigan bo'lsa, odamlarning ishonchini qayta qozonishi oxirgi fokusi sababli qiyin bo'ladi. Lekin bu voqeaning juda yomon boshqa tomoni ham bor. Jahongir Otajonovning mana shu qilig'i odamlarda nafaqat uning o'ziga, balki yangi chiqayotgan siyosatchilarga, ayniqsa yangi muxolif liderlarga ishonchni oldindan keskin kamaytirdi. Ishonchni o'ldirgan bo'lishi ham mumkin. Liderlikni da'vo qilib chiqqan odamning mas'uliyatsizligi, shoshma-shosharligi, yengiltakligi, birovning shivirlashlari natijasida boshqa odamlarni xoinlikda ayblab chiqishlari, ya'ni og'ziga erk berishlari har qanday jamiyatga albatta salbiy ta'sir ko'rsatadi.
Bu gap hazırda muhalif partiya tuzishga bel bog'lagan boshqa vatandoshlarimizga ham tegishli. Siyosiy faoliyatga kirishni, siyosiy liderlikni orzu qilayotgan hurmatli vatandoshlar. Siyosiy faoliyat chiroyli o'yinchoq ham, show biznes ham, mashhurlik poligoni ham emas. Siyosiy faoliyat bu juda xatarli kurashdir. Unga kirdingizmi? Undan chiqmang, orqaga chekinmang. Millatga bir narsani gapirishdan, va'da berishdan yoki qilishdan oldin millat oldidagi mas'uliyatni his qiling. Siz fohisha emassizki, bugun bir odam bilan gaplashib, ahdlashib, ertaga gapini ham, va'dasini ham unutib, boshqasi bilan yotadigan. Yoki fohishamisizlar? Va'da berishdan, katta gapirishdan ehtiyot bo'ling. Odamlarning ishonchi bilan o'ynashmang. O'zingiz-ku mayli, lekin yengil takligingiz bilan jamiyatning kelajakda chiqishi mumkin bo'lgan siyosiy liderlarga ishonchini o'ldirmang. Eng yaxshi muallim tarixdir. Moziyga qaytib ish ko'rish xayrlidir degan gaplarni ko'p aytamiz. Lekin amalda biz tarixning faqat sanalarini yodlaymiz. Masalan, falon odam qachon tug'ilib, qachon o'lganligini yoki qaysidir urush qachon boshlanib, qachon tugaganligini to'tiqushday yodlaymiz xolos. Tarixdan faqat sanalarni yodlasak-ku, o'sha tarix nega aynan shu yo'ldan ketganiga, o'tmishdagi voqealar nega aynan shu tariqa sodir bo'lganiga qiziqmasak, biz tarixdan qanday xulosa chiqara olamiz? Hech qanday. YouTube'ga kiradigan, hatto unda fakt va fikr ko'rsatuvlarini tomosha qiladigan vatandoshlarimizning ba'zilari tarixga oid kitoblarni ham, internetdagi maqolalarni ham o'qishni yoqtirishmaydi. Chunki ular biror narsani o'qishsa yoki boshlari og'riydi, yo uyqusi keladi. Endi kimdir o'nlab kitoblardagi tarixiy faktlarni mavzular bo'yicha yig'ib, bir ko'rsatuvga jamlab, tarixdan xulosa chiqarish uchun taqdim qilsa, ular shu ko'rsatuv tomoshasi davomida yoki ko'rsatuvdan keyin na shu ko'rsatuv mavzusiga, na tarixga tegishli bo'lmagan gaplarni yoki savollarni yozishadi. Masalan, yanglish qo'rquv va biz hamda jasorat va biz degan ko'rsatuvlarim premyerasi payti ba'zi tomoshabinlar Bobomurod aka Germaniyada ob-havo qanday yoki Berlinda nimani hisobidan kun ko'ryapsiz degan savollarni ham yozishdi. Bittasi hatto premyera payti Bobomurod aka nemkalar chiroylimi deb ham yozdi. Shu savollarni yanglish qo'rquvga ham, jasoratga ham, tarixga ham aloqasi yo'q. Menimcha mana shu savollarni yozgan tomoshabinlarning miyalari ko'rsatuvlardagi mavzuni, faktlarni idroq qilishga, anglashga ojizlik qilgan. Menimcha shu sababdan bunday savollarning mualliflari kel hamma narsani tushunganday bo'lib bir narsa yozib qo'yay, shu yerdaligim bilinsin degan niyatda klaviaturani ezg'ilashgan. Men shu savollarni yozgan odamlarga hayron qolaman. Bir odam vaqtini, kuchini va ko'zining nurini ketkazib, tekinga, sening oldinga sen o'qimagan, hozir ham o'qishga erinadiganing tarixni olib kelib o'tiribdi. Lekin sen nima qilyapsan? Sen diqqat bilan ko'rish va eshitish o'rniga mavzuga umuman aloqasi yo'q jinnicha savollarni qoralab o'tiribsan. Mavzuga umuman aloqasi yo'q savollarga 6-chi palataning savollari, ya'ni jinnixonaning savollari deyishadi. Mana shunday savollarni beradigan vatandoshlarimizga achinaman. Chunki ular hayotdan hech narsani, hatto oddiy savol berish madaniyatini ham bilmay o'tib ketishadi.
Afsus. Fakt ve fikrinin bazı muhlisleri kişiye müracaat kılgende evvela özünün kimliğini tanıştırışını ham bilişmeydi. Mesela messengerler orkali şahsi alakaya çıkkanı da onlar özlerini tanıştırmay. Xuddi men bilen 100 yıllık tanıştık bemalol savol berişini başlaşadı. İlk mülakatta özünü tanıştırmasından təşrif buyuradiganlarning bazıları avazlı haber taşlar. Vaktiniz bo'lganda da menga telefon qilib qo'ying deb menga do'q ham qilib qo'yishadi. Ulardan bezbetlari bilan 1 sekund ortiqcha gaplashib borsangiz, sizga aql o'rgatishga ham tushishadi. O'zaro tanish bo'lmagan kishiga ilk marta murojaat qilganda murojaat qiluvchi avvalo salomlashib, keyin o'zini tanishtirishi kerakligini Yevropada, Rossiyada va hattoki qo'shni Qozog'istonda ham bog'chalarda o'rgatishadi. Agar yuksak madaniyatga, betakror ma'naviyatga hamda ming yillik davlatchilik an'analariga ega o'zbeklarimizdan kimlardir? Shu oddiy odob qoidalaridan bexabar bo'lsa, ya'ni bog'chaga yoki maktabga bormagan bo'lsa, yoki uyida shu odobga o'rgatilmagan bo'lsa, iltimos Qozog'istonga yoki Rossiyaga ishlagani borganlarida shu yurt bog'chalarida o'tiladigan odob darslariga hech bo'lmasa bir hafta qatnashsin. Zora odamga murojaat qilish, suhbat boshlash hamda suhbatlashish madaniyatini o'zlashtirib olishsa. Hurmatli tomoshabinlar, o'zingizning ham, o'zganing ham qadriga yetinglar. O'zingizning ham o'zganing ham vaqtini qadrlanglar. Tarixdan xulosa chiqarishni o'rganinglar. Soxta liderni haqiqiy liderdan ajratishni o'zlashtiringlar. Liderlikka da'volaringiz bo'lsa, liderlikning mas'uliyatini ham his qilinglar. Faktlarni o'rganing va fikr qiling.